Xolasam, sen men bilan ketasan. Men yoqmadi. Men yoqmadi. Opajon, topganing shu bo'ldimi? Sen meni ukamni xorijga yuborib, opajon, topganing shu alkash bo'ldimi? Bor dedim senga. Bolani ham shu ishlarga sherik qilgan. Noto'g'ri tushunyapsiz. Voy insofsiz. Voy maroz. Ey, menga qara, kimsan sen? Gap kelganda gaplashamiz, kimligimni bildingmi? Nimaga videoga olyapsan, ya xol? Ukam kelsin. Kimligimni senga ko'rsatib, ikkalayni burda-burda qilib tashlaydi. Opajon, yo'q, shunday kishilik qilgan. Bor-boraman, ukangiz. Bor, bor, yo'qol, alkash. Voy, o'chirib, sizchi bu nima qilganingiz? Ukamni o'rniga shu alkashni topdingmi? Tez kelasan, menga qara. Tez kelasan, xotining bilan ajrashasan. Men yashatmayman. Bunaqa sharmandachilikni men ko'tarmayman. Videoni ko'rib, menga tez aloqaga chiq. Men uyalib ketyapman, uka, sen bu bilan yashamaysan. Ko'rdingmi buni, ahvolini ko'rdingmi? Opajon, nima qilganingiz bu? Nimaga bilmasa videoga olyapsiz? Men nima qildim? Bu kuningdan battar bo'l. Senda qalaga shunaqa hayot yarashadi. Voy, dada, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Voy, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Nuqul bemavrid savol berasan, ha? Qornim och, ovqating bormi? Ha, hozir sizga olib qo'ygandim. Palakat. Mashinadan urib oldim. Voy. O'zingizga hech narsa qilmadim ish qilib? O'zimga bir narsa qilsa, shu yerga soppa-soq kelarmidim? Ha. Kallangni ishlat. Rostdan, to'g'ri. Mayli. Dadasi ustaga berarsiz. Kamiga birovning mashinasini ham daddalab qilman. Tag'in yangi Cobalt ekan-a. Endi egasi to'la berasan deb qo'ymayapti. Nom ber. Hozir dadasi. Bo'l tezroq. Mayli. Dadasi bo'ldi. Siqilmang. Xudo xolasa amallaymiz. Qayerda amallaysan? Ortiqcha yig'ib qo'ygan 3-4 so'm pulim bormi-da amallasam? Topganim sizlardan ortmasa. Dadasi, shu men ham ishga kirsam ekan deb o'ylayotgandim. Esin joydami? Bolalar hali yosh bo'lsa. O'g'li maktabdan erta qaytadi. Qizimizning bog'chasi bor. Ularning osh-ovqatini kim qiladi? Men qilamanmi? Ha? Endi siz ham qiynalib ketdingiz-da. Shuni o'ylab gapirayotgandim. Bilmadim, endi nima bo'ladi? Ot kalasday pulni qayerdan toparkanman? Boshim qotib qoldi. Mayli, siqilmang dadasi. Bir gap bo'lar, xudo xolasa. Ne qara. Ro'zg'orni tejab ishlatgan. Mashinam hali ber tuzalmaydi. Tushundingmi? Xo'p, dadasi, tushundim. Qani ovqatingizni yeb oling. Choy ber. Hozir choy damlayman. Hammasini bitta-bittadan aytishim kerakmi? Bo'ldi, dadasi, hozir. Ukam, senga bir yaxshi maslahatim bor. Qanaqa maslahat, opa? Endi, opa, siz otam o'rni otam, onam o'rni onamsiz. Sizni gapingiz men uchun qonun. Xullas, gap bunday, ukajon. Bunaqa o'tirgandan foyda yo'q. Xo'sh. Hech kim hozir yordam beray demaydi bir-biriga. Sen yaxshisi, pochangni yoniga borgin. Xorijga. Men pochang bilan gaplashib ishni hal qilib qo'yaman. Voy. Opa, bolalarimiz kichkina bo'lsa, bizdan tashab ketadilarmi? Eris ketsa, 1-2 yilga ketyapti, kelin poshsha. Umrbotga ketmayapti, ukajonim. O'lmagan bizni jonimiz ekanda, 5 yildan beri yolg'iz yashaymiz. Kam bo'lganimiz yo'q lekin. Xudoga shukr, hamma kamchiliklarimizni qilib oldik. Men erimga aytdim, yana qolib ishlang dedim, chunki bolalar katta bo'lyapti. Pul kerak hozir. Kim beradi pulni? Kim beradi? Ayt. To'g'ri. Buni gapiga barvo qilmang. Gapiraveradi bu. Qarorni o'zim qabul qilaman, bilasiz-ku. Yaxshi, ukajon. Xullas, pochchayning yoniga borasan, ishni boshlaysan. Uyingni qara, ta'mir talab bo'lib yotibdimi? Qara, stollaringni ham almashtirish kerak. To'g'ri. Uylaringni bitirarding, yangi mashina olarding. Nima deysan? To'g'ri aytasiz.
Lekin ana u mashina egasini nima qilamiz? Kobalt egasini. Ha uni qarzlarini to'lab keyin ketishim kerak-ku. Bo'ldi. U yog'ini o'ylama. O'zim yordam beraman. Senga kerakli bo'lgan pulni hozir hammasini beraman. Borganingizdan keyin ishlab yuborasiz-da ukajon. Berasizmi? Opa jonim meni. Bo'ladimi? Bo'ladi. Pochang bilan gaplashib, pochangni puldan olib beraman. Faqat qaytarasan. Xo'p, xo'p opa. Ko'rdingmi opamni? O'zi shuni o'ylab turdim opa. Bo'lmasa pochangga telefon qilib qo'ying. Yaxshi. Dadasi, ikkita yosh bola bilan bir o'zimni tashlab ketaverasizmi? Nima qilay? A bu yerda bir tayinli ishim bo'lmasa, tayinli bir kasbim bo'lmasa, zo'rga kira qilib kun ko'rardik. O'sha mashina ham ustaxonada yotibdi. Topish tusini ham tayini yo'q. Bunaqa yashash jonimga tegdi. Dadasi, hali qamas yaxshi bo'ladi. Yana biroz sabr qilaylik. Undan keyin shu yerdan ham yaxshi ish topsangiz bo'ladi-ku. Bilasanmi? Anavi odamchi, kobalt egasi, tinmay qo'ng'iroq qilyapti. Boshim qotdi o'zi. Nima bu, a? Nima bu? Shu ham ovqatmi? Botqa bo'lib yotdi-yu. Dadasi, nima gunoqa deysiz? Mehr bilan qilganman, shirin chiqqan-ku. Na go'shti bor, na bir ta'mi bor. Quruq mosh bilan guruchni qaynatib qo'ygansan, bo'tqa qilib. Kerak emas, yo'qol bu ovqatingni. Dadasi, xabaringiz bor. Bir-ikki haftadan beri ro'zg'orimiz tortilib qolgan. Ha, shunga aytdim senga. Tejab-tejab ishlatgin deb. Ha, men ketgandan keyin ko'zingni suvini oqizib o'tirsanmi? Shuning uchun aytayapman. Ketmasdan shu yerdan yaxshiroq ish topsangiz bo'ladi-ku. Bo'ldi. Menga aql o'rgatma. O'zim bilaman nima qilishni. Tushunding? Menga qara, bu kartoshka, partoshkang bormi? Ha? Bor dadasi, bor. Qovur? Xo'p dadasi, hozir. Qani, ehtiyot bo'linglar. Chiqinglar. Bo'ldi qiling, hadeb yig'layvermang. Odamni ko'nglini xira qilib. Opa, buni o'zi bo'lgani shu. Nuqul yig'lagani yig'lagan. Bolalarni ham qo'rqitib yuboribsiz. Hey, qillayvermagin, asabimni buzib. Dadasi, men bir o'zimsiz siz nima qilaman? Bolalarimni qanday eplayman? Qiziqsiz a kelin. 5 yildan beri pochangiz chetda ishlaydilar. Men ham 4 ta bolani yolg'iz boshim bilan katta qilyapman. Ko'chaga chiqib erim yo'q deb sochimni bittalab yulganim yo'q. Bo'ldi qiling endi. Uyat bo'ladi-ya, qaytib keladi. Opa. Ketganimdan keyin o'zingiz xabar olib turing ulardan. Voy, ukajon, xabar olmaymanmi? Sen xavotir olma. Har doim yonlarda bo'lman. O'zim qarashib turaman. Ha, aytgancha, agar kerak bo'lsa, pulimni berib turarsiz. Bemalol, voy. O'zim puldan yordam beraman, uka. Xo'p. Sen xavotir olmagin. Rahmat sizga, opa. Adajon, mani ham olib keting. Men ham siz bilan ketaman. Harslan o'g'lim. Ko'proq pul ishlab kelay. Keyin senga velosiped olib berishim kerak. Ha? Velosiped olib berasizmi? Ha. Telefon ham olib bering. Albatta olib beraman. Sizga nima kerak? Menga katta qo'g'irchoq olib keling. Katta qo'g'irchoq olib kelaman sizga. O'zar qizim mana. Voy, soat ham bo'lib qopti. Qani? Yur, uka, tez bo'l. Ketdik. Mayli, yaxshi o'tiring. Yur, yur aqo. Bolalarni ehtiyot qilgin. Xo'p. Xayr dedi. Xayr o'g'lim. Xayr. Xayr qizim. Oye, nima ovqat? Voy bolam, makaron qilgandim. Yana makaron bo, oye? Choydan beri makaron yeymiz. Meni qornim ochdi, men yeyveraman. Xo'p. Mani yegim kelmayapti. Yesa yeyver. Bolam.
Uyda rozg'or bo'lsa, men ham mazali ovqat qilib beraman-ku. Mana necha kundan beri sizlarni qorningizdan to'yg'izaman deb o'zim ham hech narsa yemayapman. Chunki bugun eng oxirgi masalliqqa ovqat qildim. Mayli, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Akbar akam ham xorijga ketganiga 3 oydan oshdi. Lekin hali ham daraklari yo'q. Shoirpamam qoralarni ko'rsatmayaptilar. Menga yordam beradigan qarindosh urug'larim ham bo'lmasa. Yo, shoirpamkiga borib ko'rsammikan? Oyi. Ha, qizim. Ovqat suzasizmi? Hozir, hozir suzaman. Xo'p. Shoir opa, ukingizdan hali ham darak yo'q. Ancha qiynalib qoldik. Voy toba, nima ekan deb mana? Odamning yuragini yordingiz kelin? Siz ukingiz bilan gaplashmadingizmi? Gaplashdim. Hali oyligini olmagan. To'g'rirog'i olgan, lekin menga qarzlariga yubordi. Voy, yo'g'i? Rostdanmi? Voy. O'zlari sog'omon ekanmi ish qilib? Azgina shoshmay tursangiz, sizga ham telefon qiladi. Hozir faqat ikkita ishda ishlayapti. O'shaning uchun siz bilan gaplasha olmayapti. Kuni tun ishda. Uni ustiga boshlig'i ham qattiq qo'l ekan. Men bilan ham zo'rg'a gaplashyapti. Voy, rostdanmi? Men bo'lsa xayolimga nimalar kelmadi. Voy, qo'rqmang, xavotir olmang. Akbar akamga biror narsa bo'ldimikan deb o'ylabman. Ukam ishonchli qo'lladi. Agar ukamga bir narsa bo'lsa, erim boshchi bilan javob beradi-ya. Rahmat opajon. Ko'nglim ancha taskin topdi. Shu bolani ham rosa sarson qildingiz-da. Opajon, Uyimizda nonga pul yo'q. Biram qiynalib ketdik-ki. Bir necha oydan beri tayinli ovqat ham qilib bera olmayapman. Haliki, iltimos endi. Erim yuborgan puldan ozroq berib turing. Voy, kelin. Darrov eringiz yuborgan pul ko'zingizga ko'rinib qoldimi? U pulni mendan qarzi borligi uchun yuborgan. Men ham erimdan olib turgandim. Joyiga oldimi, qo'ydim. Kecha Svetdan qarzimiz borligi uchun o'chirib ketishibdi. Uyini ham to'lovlarini to'la olmay qoldim. Voy, ey. Biram ensamni qotirasiz-ey. Mashina qilib ko'zingizni yoshini oqizib, sarg'ayib yuraverasizmi? Ishga kirvasangiz bo'lmaydimi? Men ham 4 ta bolani oyoqqa qo'yguncha ozmuncha mehnat qilganmanmi? Qo'l oyog'ingiz butuni kelin. Nega ishlamaysiz? Opajon, bilasiz u kezlar. Ey! Ukamga osilmang. Toba. Bekorga er-xotin qo'shoqiz deyishmagan. Yordam bering ukamga. Bolalarizga har nima bo'ladi. Toba. Mana. Meni borib shu. Meni ham tashvishim ko'p. Shu pulga non olib turasiz-da, qolganini o'zingiz eplaysiz. Gaplarimni tushungandirsiz? Rahmat. Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, yaxshimisan? Voy, bormisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Bolalar yaxshimi? Telefon qilmaganingizga juda ham xavotir oldim. Bolalar ham sizni juda ham sog'inishgan, dadasi. Shu paytgacha qo'lim tegmadi. Imkonim bo'lmadi. Kun-tun ishlab qarzlarimni to'ladim. Mana endi o'zimiz uchun yig'sak ham bo'ladi, xotin. Ha, opajon aytdilar. Ishga kiribsan deb eshitdim. Ha, dadasi, biroz qiynalib qoldik. Shunga ishga kirmasam bo'lmasdi. Qayerda ishlayapsan? Restoranda ofitsiantlik qilib, idish-tovoq yuvyapman. Ha, mayli. Bolalarni o'zingni ehtiyot qil. 1-2 oy sabr qilib tursang, mana endi o'zimni o'nglayapman. Keyin pul jo'nataman. Xo'pmi? Mayli, dadasi.
Men qiynalayotganim yo'q, xavotir olmang. Siz qiynalmasangiz bo'ldi. Hammasi joyda. Bolalarning xarajati, uy to'lovlari hammasini amallayapman. O'zingni, bolalarni ehtiyot qiling, xo'p? Mayli, siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Begona yurtlarda qiynalib qolmang yana. Bo'pti, meni chaqirishyapti. Yana gaplashamiz, xo'p? Voy, mayli, o'zingizni ehtiyot qiling, dadasi. Xo'p, salomat bo'lgin. Xo'p. Voy, xayriyat. Sog'omon ekanlar, ya. Qayerda bo'lsalar ham bolalarni baxtiga sog'omon bo'lsinlar. Voy, opajon, assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Ukam bilan gaplashdingizmi? Voy, ha, gaplashdim. Yaxshi ekanlar, Xudoga shukr. Ha, men sizga aytgandim-u, ukam ishonchli qo'llada deb. Siz bo'lsa, xavotir olib o'tiribsiz. Opajon, rahmat sizga. Ukiz, hamma qarzlardan qutuldim. Endi pullarimizni yig'amiz deb aytdilar. Juda ham xursand bo'lib ketdim. O'zingiz ishlayapsiz shekilli? Bir mas ikkita joyda ishlab turib ukamni pulini olmoqchimisiz? Ukam sho'rlik bechara qiynalib pul topyapti. Siz bu yoqda behudagi pul olib o'tirar ekansiz-da. Voy. Unaqa emas, opajon. Men ikkita joyda ishlayapman, to'g'ri. Shuni aytyapman-da. Ro'zg'orimga, bolalarning kiyim-kechagiga ham ketyapti. Bir amallab turibman. U kezi pullarini esa, xudo xolasa, uchastkaga yig'moqchimiz. Ha, kelin posha, men shoshib turuvdim. Keyin gaplashamiz. Mayli, opajon. Mayli. Uydagilarga salom ayting. Sog' bo'ling. Savil. Ukamni puli senga qoptida. Ko'ramiz hali. Hozir bitta ovozli xabar yuborib, dabdalangni chiqaraman. Menga qara, meni eshitayotgan bo'lsang, xotiningga pul jo'natmagin, eshitdingmi? Hozir ko'rdim xotiningni, ko'chada yallo qilib yuribdi. Erim menga pul jo'natdilar deb. Uy olmoqchi bo'lsang, menga jo'nab, men senga olib beraman shu uyni. Xotin kishiga ham pul berib bo'ladimi, uka? Kallangni ishlat mundoq. Unga yuborma, o'zimga yubor. Ha, ha, haligi xabarimni o'qisang menga telefon qilgin. Toba. Oy. Aziz. Mubina. Oye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima keldingiz, oye? Sizlagami? Ah, mana pechenye olib keldim. Rahmat, oye. Rahmat. Mana. Mana bunisini ham olib kirasan oshxonaga, xo'p? Ha. Voy, aden qilyaptilar-yu. Allo. Assalomu alaykum, dadasi. Va alaykum assalom. Eshitdim. Ha, eshitdim. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi yuribman. Bugun pullarimni opamga yubordim. Nega opangizga yuborasiz? Ulardan unga qarzingizni bergandingiz-ku? Ha, pullarimni opam yig'ib beradigan bo'ldilar-da. Shunga jo'natdim. Tushunarli. Oyijon, bering, men ham gaplashay. O'g'lingiz gaplashmoqchi. Ber, ber, ber. Assalomu alaykum, adi. O'g'lim, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, dedi. Tuzumisan? Adi, menga qachon telefon olib berasiz? Mubina ham qo'rchog'ini kutyapti. Ha, ha. Olib beraman, o'g'lim. Sabr qilib turgin. Olib beraman. Sog'indim, dada. Qachon kelasiz? Men ham sog'indim, bolam. Yana hozirroq ishlay, keyin boraman. Tushundingmi? Xo'p, dada. Sen ungacha singlingni, onangni himoya qilgin. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi, dadajon. Qoldirmagin. Bo'pti. Bo'pti, yaxshi ishlay. Mayli, xo'p. Xo'p. Gaplashdingmi? Ha. Mayli, qani yura qolinglar. Voy, asal qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, jon. Yura qol. Shu yerda o'tirib tur. Voy, o'g'lim. Uyga bora qolsam bo'lardi-da. Oyijon, siz bilan ketaman. Mayli, bo'lmasa meni ozroq kutib turgin, xo'p? Ozroq ishlarim qoldi. Ha. Ha.
voy, oye, ama. Ammi. Voy, xudoyimey. Sen şu yerde indamasını oturgen, xo'p? Ko'rsalar xafa bo'lishlari mumkin, xo'p? Ha. Ye. Biyoq hojatxona emasmi? Oy, tushunmadim. Hojatxonaga o'xshaydimi? Hazillashyapsizmi? Menga qarang, sizda bitta dona piyola topilmaydimi? Piyolani nima qilasiz? Ha, hozir, bir daqiqa. Piyolani ishlaman. Hozir o'tkazib qo'ying, sizga piyola berishadi. Xolasam, sen men bilan ketasan. Oling qo'lingizni, nimalar qilyapsiz? Xolasam, sen men bilan ketasan. Menga yoqding, menga yoqding. Opajon, topganing shu bo'ldimi? Sen meni ukamni xorijga yuborib, opajon, topganing shu alkash bo'ldimi? Bor dedim senga. Bolani ham shu ishlarga sherik qilgan. Noto'g'ri tushunyapsiz. Voy insofsiz. Voy maroz. Ey, menga qara, kimsan sen? Kim kelganda gaplashamiz, kimligimni bildingmi? Nimaga videoga olyapsan, yaxol? Ukam kelsin, kimligimni senga ko'rsatib, ikkalangni burda-burda qilib tashlaydi. Opajon, yaxshi ishlarga sherik qilgan. Bor-boraman, ukangni. Bor, yo'qol, alkash. Voy, o'chir, sizchi bu nima qilganingiz? Ukamni o'rniga shu alkashni topdingmi? Tez kelasan, menga qara. Tez kelasan, xotining bilan ajrashasan. Men yashatmayman. Bunaqa sharmandachilikni men ko'tarmayman. Videoni ko'rib menga tez aloqaga chiq. Men uyalib ketyapman, uka, sen bu bilan yashamaysan. Ko'rdingmi buni, ahvolni ko'rdingmi? Opajon, nima qilganingiz bu? Nimaga bilib-bilmasdan videoga olyapsiz? Men nima qildim? Bu kuningdan battar bo'l. Sen daqalaga shunaqa hayot yarashadi. Ey xudo. Xo'sh gapir. Shunchalikka bordingmi? Yo'g'imda jazman topa olishga ham ulguribsan. Menga ishon, uka. Ko'zlarim bilan ko'rdim. O'zi keyingi oylarda ko'nglim sezib yurgandi bu mega jinni. Bunaqa emas. Bularni hammasi tuhmat. Men sizga xiyonat qilganim yo'q. O'chir ovozingni. Uka. Uka. Men senga nima degandim? Nima degandim? Ishlama deganmidim? Yo'g'imni darroq ko'chaga otilding. Mana nima bo'ldi? Bo'ldi, uka, o'zingni bos. O'tir. Men o'zim ham aytdim, uka, o'tir. Senga bir narsani tushuntirmoqchiman. Nima uchun bu kechgacha ishlaydi deb o'zim ham o'yladim. Boshda qo'shnilar gapirishdi, keliningiz kech kelyapti deyishdi. Men ketidan tushsam. Shunda ukamni xor qilib, kelib topganing alkash bo'ldimi? Gapirsi yuboyoq. Ikkita bolani nega o'ylamading? Ikkita bolani nimaga o'ylamading, a? Senga faqat ko'ngil xushlik kerak ekanda, ukamni pullarini shunaqa sovurib yurdingmi o'sha alkash bilan? Nimaga menga ishonmaysiz, dadasi? Men u odamni tanimayman. Tanimasang qo'lingdan ushlamaydi, bildingmi? O'sha kuni tasodifan yonimga kelib, o'zidan-o'zi qo'limdan ushladi. Ha, qo'lingizdan ushlasa, qo'lingizni tutib beraverasizmi? Hoy, uka, men ham pochchangsiz 5 yildan beri yashayman. Lekin hali birorta erkak kelib, qo'limdan tutgani yo'q. Yo birortasi bilan otib chiqqani yo'q, bildingmi? Sen meni ukam uchun o'yinchoq qilmagin. Sen uni juda yaxshi taniysan. Gapir. Qayerda yashaydi u? Gapir deyapman senga. Akbar aka, nimaga tushunmaysiz? Qasam ichaman, tanimayman. Opa, nimaga ishonmaysizlar? Bo'ldi, uka. Bosiqlik bilan hal qilaylik. Yana o'zing bilasan, uka. Men shunchaki aytdim, bu xotin seniki. Shuncha gap so'zdan keyin xotin qilasanmi, yo'qmi, u seni vijdoningga havola. Lekin pochchang seni o'rningda bo'lganida, 1 soat ham meni xotin qilmasdi. 1 soat ham, 1 daqiqa ham. Meni sendagi xotinim yo'q.
Akbar aka. Axir ikkita bola bilan qayerga boraman? Boradigan joyim yo'q-ku. Siyanadigan ota-onam bo'lmasa. Endi alkashi yoniga borasiz. Ularga suyanib yashayverasiz. Xotirama. Uka? Xavotirlanma. Urmayman opa. Urib qo'limni harom qilmayman. To'pa to'g'ri. Xotirolma. Mana shu seniki. Bolalarim bilan yashaysan. Lekin bu uyga birorta begona erkak kirganini ko'rsam, mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? Opa. Ketdik. Ha, okey, hozir. Oyi? Ha. Nima kayfiyatingiz yo? Nima tinmay yig'layapsiz? Xudoyim, quruq tuhmatga qolib o'tiribman bolam. Oyi? Dadam qachon keladilar? Menga telefon olib beraman deb aytdilar. Lekin olib bermadilar. Dadam bizdan yuz o'girib ketdi bolam. Yo'q, dadam albatta qaytadi. Bilmadim. Endi nima qilamiz bolam? Oyi, yig'lamang. Men sizni yosh ko'raman. O'zim oy jonim. Bo'ldi, siqilmagin. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qanday qilib siqilmay bo'ladi, opa? Esra ham xayolimga keltirmagandim. Nigora menga xiyonat qilishini. Ishongim ham kelmayapti. Opa, balki o'zi aytganday kutilmagan vaziyatdir. Voy, voy, voy. Sen menga ishon, uka. Sen ketishing bilan uning o'zgardi. Qadam qo'yishi, kiyinishi o'zgardi. Xullas uni aniq edi. Birini topib olgan aniq edi. Ha, shuni nega darrov aytmadingiz menga? Nega? Oldin ko'zlarim bilan ko'ray dedim. Ishoning, keyinchi senga gapiray dedim. Bo'pti. Uni buni qo'y. Pullaringni nima qilmoqchisan? Hozircha kreditga bitta mashina olmoqchiman. Keyin alohida o'zimga uy olmoqchiman. Nima deysiz? Bo'ladi. Oldin mashina ol. Ha, aytgandi. Men senga bitta chiroyli qiz topib qo'ydim. Qo'ying shuni, kerak emas. Men ketmoqchiman yana. Xo'p, mayli ketasan. Lekin ana uningni ko'zini kuydirib, uylanib ketasan. Xiyonat qilganiga kuyib o'lsin, jodugar. Opa, shu ishlarni qo'ying. Bittasini topib qo'ydim. Shunaqa chiroyli, shunaqa odobli qiz. Haligi, to'g'risini aytsam, o'zim ham yoqtirib qoldim. Birinchi turmushi o'xshamagan. Nima bo'pti? Bitta ko'r. Qayerdan topa qoldingiz uni? Ishxonamizga keldi. Yangi qiz. Bitta uchrashgan, bir marotaba uchrashgan. Sizga yoqdimi? Mayli, bir gap bo'lar opa. Voy, rahmat ukajon. Zo'r bo'ldi. Qachon ko'rishasan? Yo'q. Bugun uchrashuvga chiq. Yo'q, yo'q opa. Bugun. Ertaga. Rahmat. Hozir telefon qilib hammasini hal qilaman. Ol choy iç. Ochig'ini aytsam, men katta to'y qilib o'ylanmoqchi emasman. Menga ham katta to'y kerak emas. 10 15 ta odam bilan o'tkazsak ham yetadi. Ha. Ko'ngimdagini topdingiz. Lekin bitta shartim bor. Xo'sh. Qanaqa shart? Xariga, mahriga uy yoki mashina olib berasiz.
shoshiltirmayman. Avval yaxshilab o'ylab ko'ring. Keyin javobini aytarsiz. Xo'p. Unda men bora qolay. O'ylab ko'rib qo'ng'iroq qilarsiz. Qo'ng'irog'ingizni kutaman. O'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, boshqa safar. O'zingiz ehtiyot qiling. Juda ham go'zal ekan. Nima qilsam ekan? Menga yoqib qoldi-yu. O'ylab ko'rish kerak. Mayli, bir gap bo'lar. Meni opa demagin, xo'pmi? Xo'pmi? Unaqa demay, opa, nima deganingiz bu? Hali ham menga ishonmayapsizlarmi? Ishonmaymiz senga. Tamam. Menga qara, meni eshit. Ukamni keyingi hafta uylantiryapman. Onasi o'pmagan qizga uylantiryapman. Vaqting bo'lsa, to'yga o'tarsan. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, qalay sizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Bizda tong endi boshlandi. Mana qahvalar bilan o'zimga kelishga harakat qilyapman. Aziz Zulfi. Bitta choy tayyorlab bering. Istoriya olayotgandim, xalaqit qildingiz. Qo'y shu narsalarni. Tur. Tayyorlagin bir narsa. Menmi? Ha? Pulingiz bor-ku. Ana. Buyurtma qiloring. Ko'chada ovqati jonimga tegdi. Undan ko'ra o'zing biror narsa tayyorlagin. Uyni ovqatini sog'inganman. Jo, men ovqat qilishni bilmayman. Bilmaysan? Hali uy yig'ishtirishni ham bilmayman dersan-a? Ana ko'rmayapsizmi? Hamma joy chang bo'lib ketgan. Shu uchun tezroq yordam chaqirish kerak. Hamma narsani o'zim qilavermayman. Sendan yaxshi xotin chiqmas ekan. Nigora hamma ishni bilardi. Hamma ish qo'lidan kelardi. Uyni ham chinnaday qilib qo'yardi. Ey! Bo'ldi-da endi. O'shani gapirmang. Yaxshiligi uchun ham ko'zingizga cho'pni siqqan ekan-da. Menga qaray. Asabimni buzmay o'shaningiz gapirib. Mayli. Menga qara. Hech bo'lmasa bitta issiq choy damlab bergin. Ana. Gazda choynak turibdi. Oling, suv soling, keyin gazga qo'yasiz. Keyin damlab olasiz. Iye. Bo'pti. Unda osh qilaman o'zim. Men osh yemayman. Parhezdaman, parhezim buzuladi. O'zi semirib ketyapman. Haliga har xil narsalar bilan semirtirib yuboryapsiz. Iye. Senga parhez nima kerak? Ha, menga yoqsang bo'ldi-ku. Bir kun o'zimga qaramaychi. Keyin ko'ramiz. E'tiboringiz uchun shu ko'rinishimga hazil ekan pul sarflamayman. Shu uchun jonim. Puldan cho'zing. Salonga borishim kerak. Menga yordamlashmaysanmi? Jon. Axir, salonga kech qolyapman. Iltimos. Jonim, bera qoling. Xo'p. Xonada beraman. Yuring. Jonim, o'zim. Qayerlarda yurgan ekan bu xotin-a?
Şüphet geçen kim miydim ha? Opa, menga qanaqa xotin topib bergansiz? Ha, tinchlik uka. Nima aka? Nima bo'ldi? Keldingiz-da, ertalab dugonalar bilan ko'rishaman deb chiqib ketgan uydan. Haligacha yo'q, kelmadi. Voy vohmaqma, telefon qil. Ha, telefon o'chirilgan, opa, o'chirilgan. Oppa, bo'ldi-ya. Ha, bo'ldi. Keldi shekilli, hozir. Hop, hop. O meni qara. Qayerda yuribsan ha? Qayerda yuribsan? Nega telefoning o'chiq? Menga baqirmay. Xo'sh, tushuntirib beraman. Ha, baqiraman-da ering bo'lgandan keyin. Jon. Onam betob bo'lib qolgandilar. Ularni ko'rishga borgandim. Shunga telefonimning ovozini o'chirib qo'ygandim. Bilasiz u jon, kasal odamga tiqayotgan ovoz yoqmaydi. Bo'pti. Buronasi tayyorlagin qornim ochib ketdi. Shu paytgacha uyda o'tirib o'zingiz nimadir tayyorlamadingizmi? Bilasiz-ku, jon, men hech narsa tayyorlay olmayman. Hazillashdim. Seni kutib ovqatlanmay turgandim. Tayyorlab qo'yganman hammasini. Bu bilan meni xursand qila olmaysiz. Xo'sh, nima bilan xursand qilay bo'lmasa? Yangi mashina sovg'a qilgan bo'lsam. Yana sizga nima kerak, xonim? To'g'ri. Mashina sovg'a qilishga qildingiz, lekin mana shu uy joyini meni nomimga rasmiylashtirib bering. Yana ham xursand bo'lardim. Hey, menga qara. Uy opamniki deb aytganman senga. Hali o'zim ham olishga ulgurmadim. Lekin yig'ib qo'ygan ozgina pulim bor. Nasib bo'lsa uyni ham olamiz. Sen nomingga olamiz. Bo'ladimi? Mayli jonim. Yuring, ovqatlanamiz. Yur, ketdik. Qani? Zulfiya. Zulfi. Zulfiya. Zulfiya. Nima eshitmaydi bu? Zulfi. Zulfiya. Ye. Kechirasiz, chaqirilayotgan abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Birozdan. Ye. Kechirasiz. Qayerda yurdi bu? Yangi raqam bizning tarmoqda mavjud emas. Birozdan so'ng harakat qilib ko'ring. Mana shu uy joyini meni nomimga rasmiylashtirib bering. Yana ham xursand bo'lardim. Hey. Menga qara. Uy opamniki deb aytganman senga. Hali o'zim ham olishga ulgurmadim. Lekin yig'ib qo'ygan ozgina pulim bor. Nasib bo'lsa uyni ham olamiz. Sen nomingga olamiz. Bo'ladimi? Bo'lishi mumkin emas. Falakat. Aldab ketdim meni.
Voy palakat, voy mashinnik. Men buni bunaqaligini qayerdan bilib o'tiribman, ukajon? Qayerdan bilib o'tiribman? Opa, bu bizni chuv tushirdi. He, uydagi hamma narsani olib chiqib ketdi. O'zicha buningcha uchiga chiqqan firibgar ekan. Mashinaqa puldor erkaklarni topib olib, pulini shilib yurar ekan. Hammasini so'rab surishtirib bildim. Ablah, qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, bilmadim. Yerda ham yo'q, ko'kda ham yo'q. He, uychi, uyi. Voy, uyi ham ijara ekan, onasi, amma xolalari hammasi yollanma odamlar ekan. Voy. Endi nima qilamiz, opa? Shuncha pulga tushib turibman-ku. Haligi xorijda ishlab topgan pullarimni hammasini olib ketibdi. Ana o'g'a bergan mashinam borki, yangi mashina. Uni ham haydab ketibdi. Bo'ldi, bo'ldi, ukajon, bo'ldi. Sen asabiylashma. Men uni yerda tagidan bo'lsa ham topaman. Faqat sen asabiylashma, xo'pmi? O'zingni bos, ukajon, xo'p? Melisaga bersamchi. Ha? Telefon qil. Ha, mashinam raqam bor menda. Telefon qil. Bo'ldi. Azbek, Azbek, oğlum. Dadajon. Oğlum. Sog'inib ketdim. Men ham sog'inib ketdim. Sog'inib ketdim. Chet eldan kelishingizni rosa kutdim. Ham o'rtoqlarimga albatta odam keladilar dedim. Ha. Menga yangi telefon sovg'a qiladilar dedim. To'g'ri aytsan. Shuning uchun ham va'dam bajarish uchun yoningga keldim. Mana. Shu senga va'da qilingan telefon. Voy, rahmat dadajon. Bu telefonda darslarimni tayinlayman. Ha. Endi menda ham shunaqa zo'r telefonim bor. O'g'lim, sen bundan ham zo'riga loyiqsan. Menga ishonganing uchun rahmat. Men uyga kelmay qo'ydingiz. Oyim har kuni yig'laydilar. O'rtoqlarim dadang boshqasiga uylanib ketdi deyishadi. Sizlarni tashlab ketdi deb gapirishadi. Bilaman bu gaplar noto'g'ri. To'g'riman. Dada, siz bizlar bilan nima yashamayapsiz? Oyim sinima. Sizni rosa kutishadi. Nega kelmayapsiz? O'g'lim. Katta bo'lsang meni tushunarsan. Bilaman, shu kuni ammam sizga noto'g'ri gapirganlar. Ye. Nima deganlar? Shu ammam deb oyim har kuni yig'laydilar. Ishga ham bormay qo'ydilar. O'shanda maktabdan chiqib oyimga qarashgani bor edim. Xo'sh. Bitta choygan odam kelib, oyimdan piyola so'radi. Keyinchi? Keyin urushib ketishdi. Nima qilishni bilmadim. Borib orqasidan tepfordim. Siz bo'lganingizda bopla ta'zirini berardingiz. Hey o'g'lim. Shu paytgacha sendan so'ramaganimni qara. Ko'chadagi gap-so'zlarga ishonib ketaveribman. O'g'lim, sendan yana bir narsa so'ramoqchiman. Men ishlagani ketganimda uyga bironta notanish erkak kelmadimi? Yo'q, hech kim kelmadi. To'g'risini ayt. Faqat ammam kelib turdilar. Hech kim kelmadimi? Yo'q. Ade, sizdan bitta iltimosim bor. Xo'sh. Va'da berasizmi? Gapir. Va'da beraman. Ninga? Mubinaning tug'ilgan kuni. Kelasiz. Sinim har kuni sizni kutadi. Oyim, mana. Xo'p. Onang meni qabul qilarmikan? Qabul qiladilar. O'zi ular har kuni sizni kutadilar. Dadam bir kun haqiqat tushunib yetadi dedilar. Shunaqa qaytib keladi dedilar. Shunaqami? Unday bo'lsa boraman. Faqat bu haqida onangga indamagin, xo'p? O'zim surpriz qilib boraman, xo'pmi? Ha. Endi bo'lsa onangning yoniga bor. Meni kelgan aytmagin, xo'p? Ha. Qani? Kelishdik-a? Aha. Xayr, ade.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling opa. Qizimning tug'ilgan kuniga kelgandik. Uyga kirsak maylimi? Kelin. Biri bilmay tuhmat qilganim uchun meni kechiring. Aslida sizlarning oilalarning buzilishiga to'g'risi men sababchiman. Lekin xatoyimni tushunib yetdim, kelin. Sizlarning yana bitta chiroyli oila bo'lib yashashingizni juda ham xohlayman. Ukamni aybi yo'q bu ishlarda. Xo'p deng, ukam oilasini bag'riga qaytsin. Kelin, iltimos. Dadajon, keldingizmi? Keldim, keldim o'g'lim. Keldim. Vadiz ustidan chiqibsiz dedi, dada. Ha, chiqdim. Albatta, albatta dadang vadasini ustidan chiqadi, bola. Oyi, dadam Mubina tug'ilgan kuniga kelaman deb va'da berdilar. O'g'lim, Mubina qayerda? Yur, sovg'asini beraylik. Yürüyün dede. Opa. Aha, hop. Opa can. Mayla. O'tgan ish o'tdi. Siz ham ichkariga kiring. Mubina tug'ilgan kuni. Uni birga nishonlaymiz. Rostam, meni kechirdingizmi? Rostammi kelin? Kechirdim. O'zim aqlli kelinim. O'zim o'rgilay sizdan. Opa, Shoira opa. Ha, kelinglar. Bo'ldi, kelyapmiz. Qani?